Bu she'rni jondan aziz yaxshi ko'rgan opajonlaringizga yuborib qo'ying. Yuragiga to'lib toshsa tashvish g'am. Bu hayotning sinovlari qilsa alam. Yuraklari iztirobdan yig'lasa ham yuzi kulib turadigan opam bor. Ranjimayin aytgan og'ir so'zlarimga, dastro'mollar tutib mungli ko'zlarimga, araz qilmay tikka aytib yuzlarimga koyib turadigan opam bor. Chorlamayin birovlarga qarshilikka, arziydi u hayotimda naqshilikka, har so'zlari yetaklaydi yaxshilikka, tinmay mehr beradigan opam bor. Ranjimayman, bu hayotda kamim yo'qdir. Bor ovozda aytadigan g'amim yo'qdir. Allohimga noliydigan damim yo'qdir. Yonginamda bo'ladigan opam bor. Kamchiligim aytib kechib ketmaydigan, boshqalarni sira singil etmaydigan, meni ayab dardlarni aytmaydigan, ichga yutib yuradigan opam bor. Hayotimga bezak bergan, berolgan nur, osmonimning oydin qizi, ey asl xur, Allohimga ming bor shukr, meni yaxshi ko'radigan opam bor.